السلام عليكم. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Yaxşı, rahmat. Bugün sizler için mavzu tayyorlaganman. Shuning uchun savollarni keyin beramiz. Men haqimda aynan ma'lumotlarni tashladik. Qayerlarga o'qishim, nima faoliyat yuritishim bilan bog'liq bo'lgan. Shuning uchun u haqida ko'p gapirib yotmaymiz. Lekin sizga bugun va'da qilingan aynan ayollik energiyasi bo'yicha men maxsus siz uchun tayyorladim. Etapma etap ishlab chiqib, yana ham aniq bo'lishi uchun, tushunarli bo'lishi uchun. Va ayollik energiyasi, ya'ni ayollikning rivojlanishi o'zi nima? Aynan shu narsalar haqida gaplashamiz. Siz bilasiz, men juda ko'p mutaxassislarda o'qiganman. Biznes bo'yicha ham, shaxsiy rivojlanish bo'yicha ham, ongosti bo'yicha ham, yoga bo'yicha ham, hamda diniy mavzularda coaching bo'yicha ham hammasida deyarli o'qiganman. Chunki meni asosiy yo'nalishim ilmiy ish qilish bo'lgani bois, men hamma bilimni o'rganishga harakat qilganman. Va bulardan kelib chiqib, hammasini yig'ib olgan holda sizga bugun ma'lumot beraman. Aynan ayollikning rivojlanishi bo'yicha. Xo'sh, biz Xudoim taolo tomonidan ayol sifatida, demak, yaratilganmiz. Tanimiz, o'sha jismoniy holatimiz, demak, 100% ayol sifatida, ya'ni ayollik holatida biz tug'ilganmiz. Lekin nima uchun vaqti kelib biz o'zimizni ayol sifatida his qila olmay qolamiz? Ayol sifatida his qilish deganda, ayol sifatida e'tiborli, ayol sifatida harakatlanayotgan yoki bo'lmasa ayol sifatida erkin, ayollik sifatlarimizni ochilmagandek his qilamiz. Aynan nima uchun? Va bundan kelib chiqadiki, bizning jismoniy jihatdan ayolligimiz joyida. Lekin agar bizda ayolligimizni his qilolmayotgan bo'lsak va yoki o'zimizni qadrsiz his qilayotgan bo'lsak yoki bizni atrofimizda biz istayotgan hurmat bo'lmasa, atrofimizdagi insonlardan o'sha o'zimizni ko'nglimiz to'ladigan darajadagi munosabatni qabul qilib olib, o'zimizni ayol sifatida erkin, olamga ishongan hamda o'zining xohish istaklarini erkin namoyon qila oladigan inson sifatida, demak, qabul qilolmayotgan bo'lsak, ya'ni ko'ra olmayotgan bo'lsak, bu yerda sabab nimada? Turmush o'rtog'imiz xiyonat qilayotgan bo'lsa, sovg'alar ololmayotgan bo'lsak, o'zimiz orzu qilgan hayotda yashayolmayotgan bo'lsak, pullarimizni o'zimizga ishlata olmayotgan bo'lsak va ro'zg'or tebratish uchun ishlashimizga to'g'ri kelayotgan bo'lsa, yoki bo'lmasam nima deydi, o'zimizni tanamizdan, tashqi ko'rinishimizdan qoniqmayotgan bo'lsak va bu kabi sabablar juda ham ko'p. Aynan shunaqa narsalar, ya'ni holatlar bo'layotgan bo'lsa, demak, bizda nima bo'layotgan bo'lishi mumkin. Demak, yana bir bor takrorlayman, jismoniy jihatdan bizning ayolligimiz joyida hammasi. Agar lekin biz ayol sifatida o'zimizni his qila olmayotgan bo'lsak, demak, buning sababi birinchi o'rinda bizaning ruhiy holatimizda, o'zimizning ruhiy holatimizda. Demak, biz ruhiy jihatdan o'zimizni qaysidir ma'noda kamsitilgan yoki ojiz yoki imkonsiz yoki bo'lmasa qilayotgan ishlari ahamiyatsiz yoki bo'lmasa chiroyli emas yoki bo'lmasa olamga keraksiz holatda his qilayotgan bo'lamiz. Bizni hech kim eshitmayotgandek tuyuladi. Demak, bularning hammasi his bo'lib, ya'ni bizning
ruhi holatimizni ifodalab beradi. Xo'sh, bizning ruhi holatimizni esa nima ifodalaydi? Bizning ruhi holatimizni esa bizning fikrlash tarzimiz belgilab beradi. Yana bir marta aytaman, bizning ruhi holatimizni fikrlash tarzimiz belgilab beradi. Misol uchun tasavvur qiling, siz o'zingizga aytsangiz, men ishladim va dam olishga loyiqman desangiz va dam olishga bemalol o'zingizga ruxsat bera olsangiz, haqqim bor deb hisoblasangiz va o'zingizni qilayotgan ishlaringizni, o'rningizni ahamiyatli deb bilsangiz, aynan shunday fikrlash tarziga ega bo'lsangiz, demak sizning ruhiyatingizda to'liqlik bo'ladi. Ya'ni siz ayol sifatida o'zingizni e'tiborda, arzitilgan holatda his qilishni boshlaysiz. Demak, nimaning sababida bo'lyapti bu? Fikrlash tarzimizning. Ayrim ayollarimiz esa har birta ishda, har doim o'zlarini ayblaydilar. Noto'g'ri qildim, bu yoqda to'g'ri qilishim kerak edi, bekor qildim, epla olmadim, chiroyli bo'la olmadim, qomatim chiroyli emas yoki bo'lmasa, nima deydi, chiroyli kiyina olmayapman. Mana shu fikrlar orqali ular o'zlarining ruhiyatlarini, demak, bir burchakka tiqib yuradilar. Va buning oqibatida esa ular o'zlarining ayol sifatida qadrlanmasliklarini his qiladilar. Aslida gap nimada bo'lyapti ekan? Gap insonning fikrlash tarzida bo'lyapti ekan. Endi ayollikning rivojlanishi deganda bizning jismoniy holatimiz joyida ekan, ya'ni ayol sifatida tasdig'i bilan yaratib qo'yilganmiz, mukammal holatda, lekin bizni holatlarimiz bezovta qilayotgan bo'lsa, aynan ruhiy holatimizni belgilab beradigan bizning fikrlash tarzimiz ekan. Agar siz ayolligingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, demak nimani o'zgartirishingiz kerak bo'ladi? Fikrlash tarzingizni o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. Nafaqat o'zingiz haqidagi, olam haqidagi, odamlar haqidagi va ayniqsa hayot haqidagi fikrimizni o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Ana endi ayollikning rivojlanishi bu bizning fikrlash tarzimizning rivojlanishi ekan. Ana endi qanday fikrlash tarzi ni biz qaysi tomondan rivojlantirishimiz kerak? Chunki fikrlash tarzimiz cheksiz, hamma narsaga nisbatan, siz bilasiz. Va qayerdan qayerga qarab rivojlantirishimiz kerak? Aynan shu haqida aytaman. Demak, birinchi o'rinda ayol kishini o'sha fikrlash tarzida eng ustun bo'lgan narsa bu istak. Istash. Ayol kishi istak. Istaklarini istashga moyilligi kuchli bo'ladi. Erkak kishilarda bunaqa narsa bo'lmaydi. Ikkinchisi, ayol kishining fikrlash tarzida javobgarlikni olish fikrlash tarzi bo'ladi. Va uchinchisi, erkin fikrlay olish qobiliyati bo'ladi. Ya'ni kimdir nima deb o'ylaydi, atrofimdagilar nima deb o'ylaydi, pulga to'g'ri keladimi, vaziyatlarga to'g'ri keladimi demasdan, o'zini his qilgan holda tuyg'ulari asosida fikrlay olish qobiliyati. Psixologiyada bu, siz bilasiz, intuitsiya deb aytiladi. Ana endi mana shu uchta narsa, istak, javobgarlikni o'ziga olish hamda erkin fikrlay olish qobiliyati. Mana shu uchta narsa ayol kishining ruhiyatini tetiklashtiradi, o'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi va u ayol kishi olamga kerakli, o'zini ahamiyatli, olam deganda hamma nazarda tutiladi. Farzandlaringiz bo'lishi mumkin, turmush o'rtog'ingiz bo'lishi mumkin, ota-onangiz bo'lishi mumkin, davlat, jamiyat, ishxonangiz bo'lishi mumkin, mahalla kuy bo'lishi mumkin, uni farqi yo'q. Ya'ni siz aynan mana shu qobiliyatlarni, istay olish qobiliyatini hamda o'zini holati uchun javobgarlik olish qobiliyatini va erkin fikrlay olish qobiliyatini rivojlantirgan ayollarning o'ziga bo'lgan ishonchi baland bo'ladi va ular ayol ekanligidan mag'rurlanib yashay oladilar. Va ustozim Valeriy Sinyusov aytganlaridek, agar ayol kishi ayol bo'lsa, bo'lsa bo'ldi. Qolgan unga narsani hammasini Xudoning o'zi beradi. Xudoning shu holatga keladilar. Demak, endi biz fikrlash tarzimizni rivojlantirishimiz kerak ekan. Fikrlash tarzimiz qayerda qotib qolgan? Buni qayerdan bilamiz? Bu haqda men sizga insight tariqasida beraman va siz o'zingizdan xulosa chiqarib olasiz o'zingiz uchun. Demak, birinchi istak, ya'ni istay olish qobiliyati, istash. Ana endi insonni fikrlash tarzi o'zi ikki xil bo'ladi. Birinchisi bola pozitsiyasi,
İkincisi ise yetuk inson pozitsiyası. Yani biz mana şu ikita pozitsiyada fikirlay olamiz. Bola pozitsiyasida fikirlay olamiz. Agar biz 60'ga kirgan bo'lsak ham, hali fikirlash pozitsiyamiz haqida o'ylamagan bo'lsak, biz hali ham bola pozitsiyasida yashayotgan bo'lamiz. Gap shundaki, bola pozitsiyasida yashayotgan ayollarning erlari ularni bor deb hisoblamaydi. Ularni yosh bola deb hisoblaydi va ularni har qanday xohish istagini bolaning o'tkinchi injiqligi deb qaraydi. Va ular yonida shaxs bor va bu shaxs uchun javobgarlik degan narsalarni shunchaki yonidagi erkak his qila olmaydi. Chunki ularni yonlarida kim turibdi? Ularni yonlarida voyaga yetgan yetuk inson emas, bola pozitsiyasidagi fikrlaydigan ayol turibdi. Ana endi bola pozitsiyasidagi ayol turgandan keyin uning ruhiyati ham qanaqa holatda bo'ladi? Xuddi o'sha bola pozitsiyasida bo'ladi. Bu ruhiyatni esa erkak kishi his qiladi. Shams Tabriziy aytganlardek, ruh ruhni osonroq taniydi. Ana endi birinchi demak, istakdan boshlaymiz. Ya'ni istay olish qobiliyati, istash. Nimanidir istash, turmush o'rtog'ingizdan bo'lishi mumkin. Oila a'zolaringizdan bo'lishi mumkin, avvalo olamdan bo'lishi mumkin, yaratgandan bo'lishi mumkin istash qobiliyati. Ana endi agar bizning fikrlash tarzimiz bola pozitsiyasida bo'lsa, ya'ni biz hamma narsani kimlarimizni o'zgartirishni o'yladik, diplomlarimizni o'zgartirishni o'yladik, ota uyimizni o'zgartirishni o'yladik, lekin hali nazarimizni o'zgartirish haqida o'ylamadik. Katta hayotga chiqqanimizdan keyin tasavvur qiling, shunaqa holatdamiz. Bola pozitsiyasida bo'lgan fikrlaydigan ayollar istaganida qanaqa bo'ladi jarayon? Birinchi o'rinda bola pozitsiyasida fikrlaydigan ayollar, ular kimgadir bor narsani ko'rib, o'shanga qarab ergashishni yaxshi ko'rishadi. Misol uchun kimdandir qanaqadir zirak bor, tamom, o'sha zirak ular o'sha zirakni taqsa, ular ayol. Yoki bo'lmasa, shuni ham oldira olsa, shuni olib bera olsa, bularni turmush o'rtoqlari erkak. Ya'ni yaxshi erkak. Kimnidir turmush o'rtog'i gul olib bersa, u baxtli oila va bularni turmush o'rtoqlari gul olib bermasa, demak, bular baxtsiz oila. Ya'ni bola pozitsiyasida fikrlaydigan ayol har doim birinchi belgisi kimgadir borini ko'rib ergashadi. U aslo o'zida borini ko'rmaydi va o'zidan kelib chiqib harakat qila olmaydi. Uning uchun mahalla kuydagi o'sha oiladan avloddan avlodga o'tib kelayotgan o'sha ayollik va boshqa haqidagi tushunchalar birinchi o'rinda va ularning istaganiga ergashib istagan holatga o'zini solishi mumkin bo'ladi. Ya'ni bola pozitsiyasidagi fikrlaydigan ayollar. Ikkinchisi ko'zi tushganini olishni istaydi. Siz bilasizmi, misol uchun farzandingizni do'konga olib kirganingizdan keyin u aniq nima iste'mol qilishni bilmaydi. Lekin ko'zi misol uchun sokmi, chupa-chupsmi, nimagadir meva sharbatiga tushib qolsa, aynan o'sha narsani oldirmaguncha qo'ymaydi. O'sha narsani qo'liga hal ichmaydi, xoya og'ziga obormaydi. Qo'liga olganidan keyin tinchlanadi. Demak, bola pozitsiyasida fikrlaydigan ayollarning ikkinchi holati bu, demak, ko'zi tushganini olishni istash. Qayerdadir nimanidir ko'rib qoladi va o'sha narsa ko'ziga yaxshi ko'rinadi. Va to'shini oldirmagunicha yoki olmagunicha na o'ziga, na uydagilarga, na farzandlariga hech kimga kun bermaydi. Hammani yomonlaydi, hammani to'siq deb biladi. Misol uchun tasavvur qiling, ko'zi tushib qoldi, kimdir sayohatga ketayotganini ko'rib qoldi. To'ki o'zi ham yoshu sayohatga bormagunicha yoki shuni o'rniga bir dona ko'ylak olib kiymagunicha hech kimni, hatto o'zini ham tinch qo'ymaydi. Bu yosh bola pozitsiyasi hisoblanadi, chunki u o'zidan so'rab ko'rmaydi, men buni istaymanmi? Unga shu narsa kerak ekan. Bozorda hamma narsa bor narsa menga kerakmi?
Endi üçüncüsü istək pozisiya, o'sha istaklarimiz, istay olishimiz uchun bola pozitsiyasiga xo'sh. Bola pozitsiyasida fikrlaydigan ayollarning uchinchi belgisi fikrlash tarzida ular uchun maqsad har doim tashqaridagi narsalar hisoblanadi. Misol uchun pulga erishish, yoki bo'lmasa mashina olish, uyiga qanaqadir parda olish, bir narsa qilish faqat ular uchun yashashdan maqsadi mana shu tashqi narsalar hisoblanadi. Hatto misol uchun bolasini aloqachi farzand sifatida ko'rish, bilasizmi, bu bolalarni surish hisoblanadi. Ya'ni siz o'zingizni yaxshi ona his qilishingiz uchun bolangiz istagan yoki istamagan fani bilan shug'ullanishga majbur. Nima uchun? Siz o'zingizni komfort his qilishingiz uchun. Siz o'zingizni shunda ko'nglingizni to'q his qilasiz yaxshi ona sifatida. Va bu uchta pozitsiya demak ayollarning istaklarini namoyon qilishda bola pozitsiyasida ekanliklarini ko'rsatuvchi belgi hisoblanadi. Bola pozitsiyasida ekanliklarini ko'rsatuvchi belgi hisoblanadi. Va bu uchta pozitsiyada istash jarayonida yetuk inson sifatida fikrlaganimizda bu qanday sodir bo'ladi? Demak, birinchi holatda kimgadir borini ko'rib erishish. Aynan shuning uchun fikrlash bo'ladi. Demak, endi yetuk inson pozitsiyasida fikrlaydigan ayollar esa o'zidagi bor bo'lgan, ya'ni o'zini yondiradigan g'oyadan kelib chiqib harakat qiladi. U tashqarida nima bo'lyapti, kim uchun bo'lyapti, kim nima qilyapti, uni unaqa ahamiyati bo'lmaydi. O'zini eshitgan holda o'zidagi g'oyadan kelib chiqib harakat qilib mustaqil holatda o'zini g'oyasini himoya qiladigan fikrlash tarzi hisoblanadi. Demak, ikkinchisi ko'zi tushganini olishni istash bo'lsa, endi yetuk inson pozitsiyasidagi ayollar esa his qilish, ya'ni qalb ko'zi bilan ko'ra olgan, ko'zi tushgan emas, tanani jismoniy ko'zi bilan emas, ya'ni his qila olgani, qalb ko'zi bilan ko'ra olganiga qarab harakat qilishni bilishadi ular. Ya'ni ular uchun unaqa narsalarning ahamiyati yo'q. Ko'zi tushganini olishim kerak. Bu menga kerak ekan degan narsani ahamiyati yo'q. Ular chunki yetuk inson pozitsiyasida ular fikrlay oladi. Ana endi tashqi ehtiyojlarini maqsad qiladilar edi. Uchinchisi, yetuk inson pozitsiyasida fikrlaydigan ayollar esa ular ichki ehtiyojlarini qoniqtirish uchun ichki ehtiyojlarini, bu haqida aytaman hozir, ichki ehtiyojlarini qoniqtirish uchun yashaydilar. Va ko'rib turganingizdek, demak, istash, istay olish qobiliyatini yetuk inson pozitsiyasida fikrlay oladigan ayollar uchun qanday bo'ladi? Ular o'zlarini eshitib harakat qiladilar. Ular o'zlarini eshitib harakat qiladilar. Intuitiv ravishda his qilganlarini orqasidan harakat qiladilar va ichki ehtiyojlarini to'ldirish uchun yashaydilar. Bu, demak, ayolga qaysi sifatni beradi bu? Ayolga sabr qilish va donolik, ayollik energiyasi sifatini beradi. Va endi ayolda shunaqa donolik sifati bormi? Uning yonidagi erkak har doim yonidagi ayol bilan maslahatlashish kerakligini his qiladi. Har doim undan fikr yoki g'oya olish kerakligini his qiladi va har doim orqasida shu ayol turganini his qilib, shunga yarasha hurmat bilan yashaydi. Chunki u yetuk inson. U ayolga maslahat qilganida biladi u ichki ovoziga quloq solib javob beradi. Kimdandir alam qilgan uchun emas, qaysidir o'zini bolalik og'riqlariga qovurilgan uchun emas, bu erkakni ichki ovozi yordamida to'g'ri yo'lga, to'g'ri holatga nima deydi, sola olishigini ayol erkak kishini qalbi his qiladi. Va shuning uchun ham